Mana bu masjidimiz Robiya Hojani masjidimizdan sarnarog'ida Oq masjid bo'lgan ekan. Oq masjid desa Chorohadagi masjidni tushunib qolganmiz. Aslida narigi kichkina o'sha ko'chani ichida qabriston bor, shu yerda Oq masjid degan qadimiy masjid shu yerda bo'lgan ekan. Shunda aytadilarki, men rahmatli qori birodarimizdan ham shuni eshitganmisim so'rasam, u kishi ham eshitganman dedilar. Shu qabristonda eski qabrlarni ochib qo'yishlik, yangi mayitni qo'yishlik odatlari bo'lar ekan. Shunda bir qabrni ochsa, bir ayol kishini qabri hozir kafani hozir qo'yilgandek chirimagan holatda, kafan ham chirimagan, mayit ham chirimagan, soppa-soq holatda turganliklarini ko'rib, haligi ochgan go'rkovlar hayratda qolishgan ekan. Nahotki shunaqa bo'lsa. Keyin endi keksalardan surishtirib, bu kimi qabri bu? Qaysi ayolning qabri deb surishtirib borishsa, bu qabrda yotgan onaxon beva ayol bo'lgan ekan. Lekin qaramoqlarda 5 ta farzandlari bo'lgan ekan, 5 ta o'g'illari bo'lgan ekan. Aytadilarki, bozorga oq doppi tikib, yaktek ishton tikib sotib, o'shani pulini bolalariga sarflab, 5 o'g'illarini ham qori qilgan ekan. 5 o'g'illarini ham qori qilgan ekanlar. Hozir masalan bitta bolamizga bitta surani o'rgatib yodlatib qo'yadigan bo'lsak, buni mashaqqatini bilamiz. Bitta emas, ikkita emas, 5 ala o'g'illarini ham qori qilgan ekanlar. Shu qorilarda sharofatidan u onani mayitlarini Alloh taolo chiritmagan ekan. Nima uchun? Demak, shu farzandlarni qori bo'lishlikka o'sha ona xizmat qilgan. Ona mehnat qilganlar, pulini ham, kuch-quvvatini ham, borini, ko'zini, nurini to'kib sarflab, demak, o'sha bolalarim qori bo'lsin deyishgan. Shuning uchun biz bugungi paytda mana bu kechada turar ekanmiz, duo qilayotgan paytimizda albatta shu qorilarni yetishtirib berayotgan ustozlarni haqlariga, xonadondagi otalarni haqlariga, onalarni haqlariga qayta-qayta duolar qilishimiz kerak. Alloh bizni hojadamiz Alloh rahmat qilsin. Shu hojadamizni onalari bordilar, Nozimaxon aya deb ataladilar. Qoriya ona edilar. Biz talabalik paytimizda yonlariga ko'p ziyoratlarga kirardik, duolarni olib chiqardik. Onlariga kirib bir ziyorat qilib, duolarni olib chiqsak, ancha o'qishlarimizga yengillik bo'lardi. Qandaydir zerikishlik, diqqat bo'lishlik holatlar bo'lsa, onamizni ziyorat qilib chiqqanimizdan keyin o'sha holatlar yozilib ketardi bizda. Chunki u kishi doim Qur'on o'qirdilar. O'sha 80-90 yoshga kirgan paytlarda ham ko'zaynaksiz Qur'on o'qirdilar. Ramazon kunlari men farzandlarim bilan nabiralar bilan musobaqa o'ynayman dedilar. Xatmadan kelganlar uchun Qur'on o'qib o'tiraman deydilar. Nech bor o'qidingiz? 3 bor o'qidik bugun. Men 4 bora qilib sizlardan 1 bora oshirib qo'ydim dedilar. Ertasiga kelib nech bor o'qidingiz? Ha, 4 bora o'qidik. Sizlardan 1 bora oshiribman, men bugun 5 bora Qur'on o'qidim dedilar. Demak, nabiralarim bilan Qur'on o'qishlik bo'yicha musobaqa qilganlar u kishi. Bu nimadan bu? Allohning kalomiga muhabbatlari ziyoda bo'lganligidan. Mana hozirgacha nabira chabiralardan mana qorilar uzilmasdan shu Qur'on silsilasi davom etib kelyapti. Shuning uchun muhtaram azizlar, sizni bizlar ham tarbiya qilayotgan farzandlarimizni shu niyat qilaylikki, shu kechalarda turib hammamiz o'sirayotgan farzandlarimiz ahli Qur'on bo'lsin, ahli taqvo bo'lsin, ahli ilm bo'lsin, dinga, xalqqa, vatanga xizmat qiladigan, otangizga, onangizga rahmat deb olqishlab keladigan farzandni tarbiya qilib qo'ldirib qo'ysak, bu bizlarning ikki dunyoni saodati.